Bolalar, men YouTube'da o'zim azoblab o'tiruvdim-da hozir, bolalar. You know English? Azoblab o'tirsam, mana buni qaranglar sizlar. Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Ha, tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. He! Ki, nima qildingiz? Qo'yag'i surtib qo'ydim. Ovozi ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jekson, Jekson. Jekson. Oho, bola, ko'rasizlar. Bolalar, ko'zimni qo'ylar, bola. Bola. Hozir men azoblaymi, azoblamaymi o'zimni? Komment yozib qo'yinglar. Sog'lig'iga sovuq qiladi hozir, yurma. O'zim azoblab o'tiribman, bu meni azoblayapti. O'pkasini qurum bosganda chekdi. Oo, bola. Hali pechkani trubasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksang. Tutun chiqib ketyapti, bola, tutun. Ey, kim bu? Og'riyapti. Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Oyog'im. Ha, mayog'ingiz, qayog'ingiz? Oo. Ha, gemoroydan demaysiz. Gemoroyni ichyaptimi? Ya, hamma keldi, hamma keldi. Hamma giyohga allab qo'yamiz, bemalol xizmat qilamiz. Bola. Yomon bu. Shunda menga azob berayotgan. Haligi sizlar davolayotgan ekansiz. Ya, men sizni qayeringizni silayman? Ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz, bu qo'zg'amaydi jonima. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Oy, taksida ham o'tira olmayapman. Ha, o'tiravering, tog'a. Nima o'tkazgani qo'ymayapti, qiynab tashladi. Bola. Meni yo'qotaman. Meni hali tabiiy deyishadi. Ishonmaysiz? O'lib ketaman. Ishonmasangiz ishib keting, chuqurchaga tushib keting. Keyingisi kim ekan? Bo'pti, bola. Og'zingizni oching.